bugun one day. Ko'pchilik aytgan menejer mod taktika ko'rsating degan edi va taktika ko'rsataman. Mana bu skors 2, rastoyniye paslarni bir qo'yasizlar, nastroyda ataka qilib qo'yasizlar, выбор позitsiyani свободный va нападение stil pasov 2 bo'ladi, stil навесов 1 bo'ladi, stil udar 3 bo'ladi. Выбор позиции свободный bo'ladi. Va endi zashitada pressing 3 bo'lishi kerak. Shirina 1, napor esa 2 bo'ladi. Zadnya liniya bitti bo'ladi. Va shuni qo'yasizlar va chempionga chiqishinglar osonroq bo'ladi. Chempionga chiqish uchun normalniy akkaunt bo'lishi kerak. Himoyachilar yaxshi himoyachilar, yaxshi hujumchilar juda ko'p bo'lishi kerak. Masalan, Gabrielni olsanglar bo'ladi. Gabriel juda zo'r, 229 obrona, tezligi 179. Fizikasi ham kuchli. Gabrielni 221. Ham endi hujumga tezkor hamda aqlli o'yinchilarni qo'yishinglar kerak. Di Maria, Vini chap qanotga yaxshi variant. Nimaga desa, uning skorsi tez va driblinglari juda ham zo'r. Va o'rtaga udari kuchli Kitoni Igri degan o'zi shunaqa narsasi bor. Shusi yaxshi yarim himoyachilar, pasi kuchli yarim himoyachilar kerak va talantlari ko'p bo'lishi kerak. Agar 50 yulduz yoki 30 yulduz chiqmoqchi bo'lsanglar, yaxshi himoyachilar, yaxshi yarim himoyachi va hujumchilar olishinglar kerak. Himoyachilarga maqsadim himoyachi olishda adashmanglar. Himoyachilarda bu yenot stili bo'lishi kerak. Shunda yaxshi himoyachi bo'ladi. Va bugun Husanov kelgan ekan. Husanov ham yaxshi, maslahat beraman. Juda ham yaxshi Husanov. 148 obrona, 140 skors. Uncha himoyachilarda bunaqasi yo'q. Fizikasi ham juda zo'r. Buni full qilganda 223 obronami bo'ladi. Lekin buni o'zi 118 over ekan. Buni sizlar Sharzga sotib olmanglar. O'zi 118 over bo'lgani uchun pakdan tushib qolishi ham mumkin. Bugunga shular. Endi yangi taktika chiqsa, yana boshqa taktikalarni ko'rsataman. Sizlar bilan one day.